Afg'onistondagi va O'zbekistondagi ikki tilni ayirib qo'ygan. O'zbek adabiy tilini shakllantirish uchun O'zbekistonga suyanamiz. O'zbek tilini o'rganmoqchi bo'lsa, o'zbek tilini yonida rus tilini ham o'rganish kerak. So'nggi yillarda O'zbekistonda o'zbek tilining davlat va jamiyat hayotidagi tutgan o'rni, bu tilning kelajak taqdiri bir necha bor qizg'in bahslarga sabab bo'ldi. Xo'sh, ushbu bahslar afg'onistonlik o'zbeklar uchun qanchalik muhim? Bugun men bu savolni ayni vaqtda Alisher Navoiyning tug'ilgan kuni munosabati bilan Toshkentda mehmon bo'lib turgan Jazjon universiteti o'zbek tili muallimi Nurulloh Oltoy janoblariga beraman. Nurulloh aka, afg'onistonlik o'zbeklar uchun O'zbekistonda ushbu til yuzasidan bo'layotgan bahs munozaralar qanchalik qiziq, qanchalik ahamiyatli? Endi ma'lum, Afg'onistonda o'zbeklar asosan Afg'onistonning o'sha shimol viloyatlarida 9 viloyatning asosiy tub aholisini tashkil beradi. 20 yildan buyon Afg'onistonda o'zbek adabiy tili 3-chi Dari va Pashto tillari yonida 3-chi rasmiy til sifatida bizning asosiy qonunda bu qayd etilgan. Lekin har holda bizda o'zbek adabiy tili haliga qadar o'sha o'z o'rnini topa olmagan, adabiy til darajasida ko'tarilmagan til hisoblanadi. Bu yerda bilasiz, fors tili asosan davlat tili hisoblanadi. Endi bizda butunlay o'zbek adabiy tili shakllandi degan narsa emas bu. Bu til faqat uy ichida o'sha so'zlashuv til darajasida saqlanib kelgan. Oiladagi asosiy oiladagi o'sha muomala tili bo'lib kelgan. Lekin bizda muammolar juda ko'p. Muammolar, biz endi o'zbek adabiy tilini bu yerda o'sha oliy darajada, o'sha adabiy til darajasida ko'tarish uchun O'zbekistondagi adabiy tilga suyanishdan boshqa bizga chora yo'q. Tabiiyki, bizning umuman agar ikki jug'rofiy muhitda yashasak ham biz ayni xalqmiz va ayni tilda gapiramiz. Lekin siyosiy sabablarga ko'ra O'zbekistonda tabiiy adabiy til, xususan 20-chi asrda o'sha chog'dosh yo biz ma'sir o'zbek tili shakllangan, bu yerda o'zbek adabiyoti, zamonaviy o'zbek adabiyoti shakllangan. Lekin bizda bu narsa boshqacharoq, ya'ni shakllanmagan darajada. Shuning uchun biz o'zbek tilini bu yerda o'zbek adabiy tilini shakllantirish uchun O'zbekistonga suyanamiz. Lekin har holda ham Afg'onistonda masalan, o'zi o'sha tabiiy sharoit, siyosiy sharoitga qarab fors tili ta'sirida endi shakllanayotibdi bizni o'zbek tilimiz va bu yerda tabiiy o'sha 100 yil ichidagi rus tilining ta'siri o'zbek tiliga bu sezilarli darajada. Ikki til orasidagi farq asosan mana shu munosabatdan kelib chiqqan va kelib chiqyotibdi. Chunki bizda Afg'onistonda o'zbeklar rus tilini umuman bilmaydi, maktablarda o'qitilmaydi. Umuman rus madaniyatidan bizning Afg'onistondagi o'zbek xalqi xabarsiz. Ammo aksincha, bu yerda 100 yil ichida rus tilida bu yerda gapirilgan, maktablarda o'qitilgan va shuningdek o'zbek tili uchun shu 100 yil ichida xususan so'z nuqtai nazarida o'zbek tili eshiklari lang ochiq bo'lgan. Xohlagan so'z bemalol kirib kelgan, ishlatilgan va yomoni shuki, asosan ruscha talaffuz bilan, ruscha so'zlar va shuningdek international ruscha bo'lmagan boshqa so'zlar rus tili orqali ham ruscha ohang bilan va ruscha talaffuz bilan kirib kelgan. Bu ham bizdagi Afg'onistondagi va O'zbekistondagi ikki tilni ayirib qo'ygan. Asosan mana shu farqlarni qanday qilib oradan ko'tarish mumkin degan savol tug'iladi. Bunga endi biz Afg'oniston o'zbeklari bu yerdagi tilni shunday kopiya shaklida to'g'ridan to'g'ri qabul qilsinmi yoki bu yerdagi O'zbekistondagi olimlarimiz, tilshunoslarimiz, yozuvchilarimiz bu ikkita muhitdagi ikkita tilni, ayni tilni bir-biriga yaqinlashtirish uchun qanday vazifalar bo'yinlariga tushadi degan savol o'rtaga keladi. Biz ham intilamiz bu yerda O'zbekistondagi o'zbek adabiy tilini o'zimizga qabul qilishga intilamiz tabiiy. Ana endi meni iltimosim, Afg'onistondagi o'sha o'zbek tilini dars beradigan bitta inson sifatida, bir odam sifatida meni iltimosim, O'zbekistondagi yozuvchilarimiz, tilshunoslarimizdan meni iltimosim shu bo'ladiki, bular ham intilishi kerak. Bizni begona hisoblamasliklari kerak.
Biz mesela aldırağa gittim, Afganistan'daki 9'ta vilayette tüm ahalini Uzbekler teşkil verirdi. Şimdi bizde Uzbek edebi tili şekilleniyordu. Uzbekistan'daki yazıcılarımız, Uzbekistan'daki tilşinaslarımız bu narsa için kendi yardım kılıçları gerek. Yani aytmoqchisiz, Afganistan'daki Uzbek tilinin geleceği, takdiri, Uzbekistan'daki Uzbek tilinin taqdiri bilan bog'liq. Ya'ni oxirgi bir necha yil ichida O'zbekistonda o'zbek tiliga, ayniqsa o'zbek yozuviga o'zgartirishlar, o'zbek yozuvini mutlaqo yangidan tubdan isloh qilish masalalari ko'tarildi. Aytingchi, agar O'zbekistondagi o'zbek tilining bunday o'zgarishga uchrashi, bunday evrilishga uchrashi Afg'onistondagi o'zbeklar uchun qanday ta'sir qiladi? Endi darhaqiqat shu o'zgarishlarni hozir biz ham sezyotimiz, lekin bu o'zgarishlar menimcha yetarli emas. Chet eldagi birta ya'ni boshqa millatga mansub bo'lgan bir kishi o'zbek tilini O'zbekistonga kelib, o'zbek tilini o'rganmoqchi bo'lsa, o'zbek tili yonida rus tilini ham o'rganish kerak. Chunki bizga ma'lum katta bir foiz ruscha so'zlar tilimizga kirgan. Demak, bu ruscha so'zlarni ruscha talaffuz bilan aytish uchun chet eldagi bitta odam rus o'zbek tili yonida rus tilini o'rganishi kerak. Men o'zbek tilshunoslariga meni taklifim shuki, bu narsani jiddiy olishlari kerak. Bu narsani o'ylashlari kerak. Biz o'sha milliy fonetikani yaratishimiz kerak. Biz so'zlarni o'sha o'zbek tiliga, o'zbek tili fonetikasi qonun yo tovush tizimiga qarab biz so'zlarni bo'ysundirishimiz kerak o'zbek tiliga. Bu narsani biz dunyo tillarida ko'p ko'rganmiz. Masalan, rus tili sharq tillaridan so'zlar qabul qilgan, lekin to'g'ridan-to'g'ri bizning talaffuzimiz bilan emas, balki o'z talaffuziga bo'ysundirib olgan. Ya'ni bizning ham haqqimiz bor boshqa tildan so'z qabul qilganda o'zimizning o'sha tovush sistemamizga bo'ysundirishimiz kerak. O'zbekistonda asosan shevalarda gaplashilishi afg'onistonlik o'zbeklarga qanday ta'sir qilishi mumkin? Endi men Afg'onistonda lahjalar bo'yicha endi uncha men ish olib bormaganman, ishlamagan odamman. Bu narsani ko'p bahs qilganmiz ba'zan. Masalan, balki Afg'onistonda O'zbekistondagi o'zbek adabiy tildan farqli bir adabiy tilni yaratish kerakmikan degan fikrlar ham ba'zan Afg'onistonda olimlar tomonidan aytilgan. Lekin men bu narsaga qarshiman. Arolda bizda o'zbek tilida Afg'oniston bo'lsin yoki O'zbekiston bo'lsin, o'sha 3ta o'zbek adabiy tili 3ta katta lahja asosida qurilganligini buni bilamiz. Bu 3ta lahja oldinroq ham aytdim, ham O'zbekistonda ham Afg'onistonda borligi aniq. Demak, O'zbekistondagi o'zbek tili bilan Afg'onistondagi o'zbek tilini hech qachon ajratib bo'lmaydi. Oddiy xalq tilini ajratib bo'lmaydi. Televideniyada yo matbuotda tabiiyki bizning uchun Afg'onistondagi o'zbeklarni bunday bir intilishi bor. Afg'onistonda bizda O'zbekiston telekanallari ko'riladi, eshitiladi. Bu narsa albatta o'sha adabiy tilni rivojlanishi uchun yo O'zbekistondagi adabiy tilni bu yerda o'sha tarviji uchun bu katta nima deydi roli bor. Bu narsa yaxshi narsa. Lekin baribir meni umidim shuki, endi chun bizda savodxonlik darajasi juda past, savodxonlik saviyasi qancha past bo'lsa, o'sha sheva shakllari saqlanib qoladi. Endi Afg'onistondagi o'zbeklar o'z lahjasi, o'sha shevasidan chiqib, bu yerda yana bu shevadagi masalan radiolardan yo televideniyada biz oddiy xalqni o'sha o'z shevasida gapirishini biz agar nima qiladigan eshitadigan bo'lsak, buni ta'siri balki nima bo'lib bu salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinda. Aytdimki, bu yerda shevada gapirish bu yerda ko'p bo'lgani uchun yo mavjud bo'lgani uchun tabiiyki bizni xalqimiz ham Afg'onistonda adabiy til shu ekan deb balki ularga ham salbiy ta'sir qilishi mumkin. Orzumiz shuki shunday kunlar kelsin. Bu yerda o'zbek adabiy tili umum so'zlashuv tili darajasida ko'tarsinki, bizdagi o'zbeklar ham bunga qarab yo radio televideniya ta'sirida ular ham adabiy tilni egallasin degan umidim bor.